Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz yurtdoshlar, xudo xohlasa, натяжной ishlaridan boshlab berdik. Endi натяжной xizmatlari bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ekranda nomer qoldirib qo'yamiz. Bemalol ishlarimizni kuzatib, baho beraverasizlar. Layklarni bosib, ko'pchilik yetib borish uchun поделиться etib tarqatib qo'yamiz. Videolarni gruppalarga tarqatib, kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveramiz. Bizada ina натяжной xizmatlar ham boshlandi, xudo xohlasa. Tomosha etaverasizlar. Sifatli, garantiyali holatda ishlab beramiz. Натяжной narxlari 50 ming so'mdan boshlanadi kvadrati. Gulini qarab qimmatlayveradi. 60, 70, 80 ming, 90 ming дальше. Kimga shunday натяжной xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaversin. Bugun haftaning shanba kuni, 31 may kuni, xudo xohlasa, Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani, O'zbekiston ofida bo'lib turibdi bu натяжной xizmatlarimiz. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ekranda nomer qoldiramiz. Yetkazgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar. Duoda bo'lamiz.